Bersin, kelsin. Aha. Doktor, bemorlar tayyor. Ko'rib berasizmi? Bo'ldi, ko'raveramiz. Tayyor bo'lsa, ko'ramiz. Nafas oling. Jami ozorlaring yetmasmidi ey? Umrim uval sayin ketmasmidi ey, yetmas. Ha, tushunarli. Siz ahvolingiz juda og'ir emas. Ana qiz bilan отношения ni tiklaysiz, yaxshi bo'lib ketasiz. Tushundingizmi? Boravering. Qani? Davosiz shifokor qiz, shifokor qiz. Bo'ldi, hammasi aniq. Siz davolashingiz kerak ekan, faqat ishdan keyin. Tushundinglarmi? Ishni ichkarilashtirmanglar. Boravering. Bugun bir g'alati g'alati bemorlar keldi. Давление m oshib ketdi shekilli. Bir tekshiringchi. Go'zal.